Metropoliten elektr qurilmalari va ularning boshqarish tizimlari fanidan 11-ma'ruza. Mavzu: kuch zanjirining individual va guruhli kontaktorlarining asosiy kontaktlari. SI, RUT, RKTT, RPL, RZ1 va hokazo. Relaylari cho'lg'amlari. Reja. 1. Yair 13D1 relayli quti. 2. Ortiqcha yuklama relesli panel. 3. Relaylar kontaktlarining texnik ko'rsatkichlari. 4. Relaylarning texnik ma'lumotlari, texnik parametrlari, texnik ko'rsatkichlari. O'ylashim bo'yicha 3 va 4 savollarga biz ulgurolmasak kerak, chunki mana bu 1-2 savol juda ham katta hajmga ega. Agar ulgurolmay qoladigan bo'lsak, o'zingizlar mustaqil ravishda prezentatsiyani modulga joylashtirib qo'yganman. O'zlashtirib joriyga tayyorlanishingiz kerak bo'ladi. Demak, 1 reja bo'yicha savolga o'tamiz. Yair 13D1 relayli quti. Yair 13D1 relayli quti. Uning ichiga elektromagnit relaylar, rezistorlar, diodlarni joylashtirish uchun mo'ljallangan. Yair 13D1 relayli qutining umumiy ko'rinishi 62-63 rasmlarda. Uning ulanish sxemasi 66 rasmda ko'rsatilgan. Relayli qutidagi ikkita panelga quyidagi relaylar o'rnatilgan. RPL RM 3001 turidagi relay. RP1, RP3 kechi. Xuddi shu turdagi RP2, RP4. Xuddi shu turdagi NR nulevoy relay, RSU relay sistema upravleniya. RZ1, RZ2, RZ3 relay zashiti. RP vazvrat. RV1-li relay vremeni. RRT, SR, RKT, RUT kabi umumiy holda 9-dagi 7-da bo'ladigan bo'lsa 16-da relaylar qo'yilgan ekan, o'rnatilgan ekan. Yair 13-da relayli qutining ichiga. Ushbu rasmdagi relay RM 3000 turdagi relayni rasmi ko'rsatilgan. Bu sizlarga ko'rsatishdan maqsad любой relayni, har qanday relayni, elektromagnit relayni quyidagi qismlari, alohida qismlari albatta mavjud bo'ladi. Birinchisi elektromagnit tizim. Ya'ni relayni masofadan turib boshqarish imkoniyatini beruvchi elektromagnit o'zagi, o'sha sirdeshnigi. Bu yerda magnit oqim paydo bo'ladi. Magnit oqim paydo bo'lganidan keyin mana bu 3-chi raqamdagi yakirni o'ziga tortib oladi. Mana bu yerda magnit maydon paydo bo'lganidan keyin relay tortiladi. Relay tortilganidan keyin 5-6 bilan raqamlangan ushbu ikkita kontakt o'zaro ulanadi. Ulanganidan keyin bu yerga o'sha silovoy kontaktlari mana bitta-ikkita kommutatsiya jarayoni amalga oshadi. Bu o'sha kerakli vaziyatlarda relay ishga tushadi. Ya'ni misol uchun deylik, nominal tok qiymati oshib ketishi tufayli yoki KZ holati, ya'ni qisqa tutashuv holati yuzaga kelganida, misol uchun deylik, mana bu yerda sozlovchi pružina mana bu relayni bosish kuchini yoki magnit oqimga qarama-qarshi bo'lgan kuchni sozlash pružinasi. Nima kerak bizga elektromagnit relayda sozlash pružinasi? Relayni magnit maydon ta'siri ostida yoqilib o'chilishini sozlash uchun biz pružinadan foydalanamiz. Ya'ni pružinani agar qattiqroq itaradigan qilib qo'ysak, tezroq yoqilib ketadi. Tezroq o'chadi, qiyinroq yoqiladi.
Bu da oddiy fizika, pruzinani natijani kuchi ta'sir qiladi. Relena elektromagnit maydoniga hosil bo'ladi. Davom etamiz. Yair 13D1 qutisini tashqi paneli ko'rinishini ko'ryapsizlar. Mana bu yerlarda relelar joylashtirilgan. Mana bu ambikta rele bir xil turdagi RV1 va RV2 rele vremeni. Mana bu rele kontrolya reversirovki relesi bu yerda ko'rinmagan, mana bu shunt xalaq qilib qo'ygan RP1 rele perexodi. Bu rele bilan bu releni turi bitta. Ko'rib turganingizdek, ko'rinishi bir xil ikkalasini. Mana bu esa bizga mana shu leksiyamiz davomida o'rganadigan rele ustavki toka, ya'ni tok ustavkasi relesini ko'rinishini ko'ryapsizlar. Bu rele o'zi hajmi ham, kattaligi ham sal boshqacharoq. Davom etamiz. Yair 13D'sini ichki panelini ko'ryapsizlar. Bu yerda rezistorlar, undan tashqari diodlarni ham ko'rsa bo'ladi. Mana bu yerda diod bor. Keyin mana bu alohida panelni hozir o'rganamiz. Nomini ham, nima vazifalarni bajarishini ham o'rganib olamiz hozir. Mana bu yerda ham relelarimiz turibdi. Bu o'zi ichki panel ko'rinishi. Davom etamiz. Ortiqcha yuklama relesli panel. Mana mana bu panel aynan ortiqcha yuklama relelarini joylashgan panel hisoblanadi. Mana mana shu hamma relelar ortiqcha yuklama paydo bo'lganda ishga tushadigan relelar. Ortiqcha yuklama relesli panel 64-rasmda ko'rsatilgan. Hozir u rasmga ham yetib boramiz. Ortiqcha yuklama relesi RP, rele перегрузки. Orusça abbreviatura bu maksimal tok relesi. Maksimal tok relesi asosida bazasida qurilgan rele. Relening quvvat xaltalari himoyalanuvchi tedlar guruhining tok zanjiriga ulangan bo'lib, agar bu zanjirdagi tok qiymati rele ustavkasi tokidan oshib ketadigan bo'lsa, rele ishga tushadi. Ya'ni ustavka toki deydi, o'sha tok ustavkasi kerakli bir qiymatga yetganidan keyin tokimiz ushbu rele ishga tushadi va tedlarni himoyalash nuqtai nazaridan ushbu tedlar guruhi zanjirini uzib qo'yadi. Bitta panelga 6 ta rele o'rnatilgan. Sanaymiz. 1 2 3 4 5 va 6. Bu ushbu panelni boshqaruvchi rele. Hozir o'tgan boramiz. 6 ta panel 6 ta rele o'rnatilgan demak. Davom etamiz. RPL ortiqcha yuklama relesi. Diferensial himoya yoki avtomatik o'chirgich ishga tushib ketganida vagonning zanjirini tezda o'chirish uchun mo'ljallangan. G'alta boshqaruv zanjiriga 20 M sim zanjiriga kiritilgan. RP13, RP24 ortiqcha yuklama relelari. Bu relelar har bir ted guruhini ortiqcha yuklama va qisqa tutashuv toklaridan himoya qilish uchun mo'ljallangan. G'altaklar quvvat zanjiriga har bir ted guruhiga kiritilgan. Ishga tushirish toklari 620-660 amperni tashkil qiladi. Ya'ni 620-660 amperga tok kuchi yetganida ushbu relelar ishga tushib, o'sha kerakli taalluqli ted guruhini kommutatsiya qilib uzib qo'yadi himoyalash uchun. Agar uzmaydigan bo'lsa, ted ishdan chiqishi mumkin, yonib ketishi mumkin. RZ1 yerlash relesi tormoz rejimlarida izolyatsiya proboyi holatlarida ted guruhlarini himoya qilish uchun mo'ljallangan. G'altak quvvat zanjirining generator konturiga kiritilgan. Ishga tushish toklari 06-08 amperni tashkil qiladi. RZ2, RZ3 kengilarini ko'radiganimiz. RZ2 yerlash relesi qaysi vagondagi sxema yurish yoki tormoz rejimlariga yig'ilmaganligini aniqlash uchun mo'ljallangan.
g'altak boshqaruv zanjiriga 24-sim zanjiriga kiritilgan. Ishga tushish toki 1 amperni tashkil qiladi. RZ3 yerlash relesi tiristor regulyatorini ortiqcha yuklamalardan himoya qilish uchun mo'ljallangan. G'altak tiristor regulyatorining zanjiriga kiritilgan. Ishga tushish toklari 40-60 amperi tashkil qiladi. RP vazvrat ortiqcha yuklama relesi. RP ishga tushirilgandan so'ng uni tiklash uchun mo'ljallangan. Relening g'altagi boshqaruv zanjiriga 17-sim zanjiriga kiritilgan. 64-rasmmi? Bitta ko'rib olsak, vazvrat RP relesi mana bu. Alohida belgilab qo'yilgan rele. Ushbu panelni paneldagi relelarni ishini boshqarib turadigan rele. Mana bu rele. To'g'risida gap ketyapti hozir. RP vazvrat, qolganlari RP, bunisi RP vazvrat. RP'lardan tashqari RZ'lar ham bor, yerlash relelari. Endi shu 64-rasmdan mana bu RPL ketma-ketlini ham ko'rib olsak bo'ladi. RP13, RP24, RZ3, RZ1, RZ2. Mana shu o'ziga xos ketma-ketlikda joylashgan va RP vazvrat. 64-rasmdan ko'rinib turibdiki, har qanday RP yoki RZ ishga tushganida ushbu relening dastagi valikning to'xtash joyiga uriladi. Valik aylanadi va RP vazvrat relesi o'chadi. Valikka mana bu yerda ko'rasizlar. Har qanday rele ishga tushganida mana bu valikka ishga soladi, ya'ni aylantirib yuboradi. Ushbu valik aylanganidan keyin RP vazvratni o'chirib qo'yadi. Ko'rasizlar, mana bu yerda o'chiruvchi valikka o'ziga xos bir qismi turibdi. O'sha RP vazvratni o'chirish uchun mo'ljallangan. Shu bilan birga vazvrat RP vazvrat relesi yakirida va 1-20 va B7 simlarining tarmoq kontaktorlari yuritma g'altaklari zanjirida joylashgan RP kontaktlari uziladi. Ya'ni RP ni kontaktlari ham bor. Mana RP vazvratning kontaktlari. Bu yerda, bu yerda, bu yerda. Sanab o'tildi hozir. 1-20 va B7 simlarni tarmoq kontaktlari yuritma g'altaklari zanjirida RP kontaktlari. Shunda tarmoq kontaktorlarining majburiy o'chishi ro'y beradi va ushbu kontaktorlar o'zlarining TET zanjiridagi kuch kontaktorlarini uzadi. Natijada dvigatellar kontakt relsidan uziladi. 18-sim zanjiriga kiritilgan RP vazvrat relesi yakiri uchida joylashgan ulovchi kontakt ulanadi va signalizatsiya ishlaydi. Boshqaruv panelida LSN va RP signal chiroqlari yonadi va nosoz vagon kuzovida yashil RP lampalari yonadi. RP lampasi yonganida mashinist bakovoy oynasidan ko'rib, ushbu lampasi yonib qolgan vagonda sxema yurish uchun yoki tormozlanish uchun yig'ilmaganligini aniqlaydi. Endi LSN abbreviaturasini abbreviaturasiga to'xtab o'tadigan bo'lsa, LSN degani lampa signalizatsiya neisprovnosti, ya'ni nosozliklarni belgilovchi lampa. Agar ushbu lampa yonsa, demak qanaqadir vagon harakat tarkibi qaysi qismida qatadadir nosozlik bor, yuzaga keldi nosozlik. RP ni ishchi holatga qaytarish uchun RP vazvrat tugmachasini bosib, RP vazvrat relesining g'altagiga impulsli quvvatni uzatib yuborish kerak bo'ladi. Rele yakiri o'zakka tortilib, qulfga tushadi. 18-simdagi RP kontakti uziladi va RP bort yashil chiroqlari o'chadi. LSN va RP LED'lari ham KV'ning asosiy tutqichi 0 holatiga o'tkazilganda o'chadi. Va 1-20 va B7 simlar zanjiridagi RP kontaktlari ham ulanadi qaytadan. Bu teskari jarayonni hozir
описаниясы болады. Şu tariqa RP tiklanadi. Ya'ni butun panel yana ishchi holatiga qaytadi. Demak, mana mana shu RP vazrat relesi butun paneldagi relelarni ishiga ta'sir qiladigan asosiy rele ekan. Davom etamiz. Rasmga yana bir ko'ramiz. Mana bu yerda 4 ta kontakti bor. Birinchi 20-7B i releni o'zini yana boshqaruvchi RP vazrat tugmasini bosganingizda ishga tushadigan kontakt. Ulovchi kontakt, ya'ni qayta ishga tushirish kontakt. 1 bizada udarnik, 2 valik, valik kodini ko'rdik bu rasmda. 3-chi bu uzuvchi kontaktlar, 4-chi ulovchi kontakt. Umumiy ko'rinishiga yana bir bor to'xtalib o'tamiz. Mana ushbu panel, ya'ni YR 13D 1 qutisini bitta tashkiliy qismi, tarkibiy qismi ichki panelda joylashgan. Ko'rib oldingiz. Mana bu yerda blokirovka kontaktlari ushbu qutini blokirovka kontaktlarini ko'ryapsiz. Davom etamiz. Endi o'sha YR 13D 1 qutidagi tarkibiy relelarni bir boshdan o'rganib chiqamiz. NR nulivoy rele, 0-chi rele. 0-chi rele kontakt relesida kuchlanish yo'qolib qolsa yoki uning qiymati 190 voltdan kamayib ketganida tarmoq kontaktorlarini uzib, sxema sochgan holda motor rejimidagi TET guruhlarini himoyalash uchun mo'ljallangan. Ya'ni agar 190 voltdan kamayib ketadigan bo'lsa kontakt relesimizdagi quvvat ya'ni kuchlanish qiymati sxemani sochib tashlaydi. Ya'ni TET guruhlarini uzadi tarmoqdan. Rele g'altagi yuqori kuchlanishli yordamchi zanjirga kiritilgan. Ulovchi kontakti esa birinchi simning zanjiriga kiritilgan. Ishga tushish kuchlanishi 360-380 volt tashkil qiladi. O'chish kuchlanishi 190-120 volt tashkil qiladi. Kuchlanishning pasayishi emas, balki keyinchalik kuchlanishning o'sishi xavfli hisoblanadi. Bunday holda dvigatellar ishga tushirish rezistorlarsiz yoqilgan holda amalga oshiriladi. Ya'ni ograничивающий резистор deydi. Ya'ni chegaralovchi rezistorlar ulanmagan holda tortuv dvigatelga butun qiymat, kuchlanishi hamma qiymati berib yuboriladi. Bunaqa holda ulanganida dvigatellar ishga tushib ya'ni dvigatelni obmotkasini kuyishi kuzatilishi mumkin. Natijada ular orqali katta tok o'tadi, bu ularning shikastlanishiga olib keladi. 0-chi rele qo'llanilishi TED-larni ularning zanjiriga ishga tushirish rezistorlarini to'liq kiritgan holda qayta ishga tushirishga imkon beradi. Shuning uchun kontakt relesida yuqori kuchlanish pasayishi va nulivoy relening o'chish holatlarida yurish rejimi sxemasi tarmoq kontaktorlari yordamida uziladi. Rheostat kontroller esa birinchi pozitsiyaga qaytadi. Mashinistga KV-ning asosiy tutqichini 0-chi holatiga o'tkazish va kontakt relesidagi yuqori kuchlanish qiymatini ko'tarilib, nulivoy rele yoqilganidan keyingina yurish uchun sxemani qayta yig'ish tavsiya etiladi. Ya'ni o'sha avariyaviy rejimdan chiqqandan keyingina bartaraf etilganidan keyingina avariyaviy rejim faqatgina o'sha holatdan keyingina yoqish mumkin. Qayta ishga tushirish mumkin motorlarni. Keyingi relemiz boshqaruv tizimi relesi. Boshqaruv tizimi relesi regulyatorlar maydonining rele sistema upravleniya to'g'risida gap ketyapti. RCU relesi to'g'risida. Regulyatorlar maydonining impuls regulyatsiyasidan rheostat tormozlanishga o'tishni amalga oshirish uchun mo'ljallangan. Relening g'altagi T17 tiristori ochilganidan so'ng boshqaruv blokining buyrug'i bilan quvvat olishni boshlaydi. BTRning uzish kontakti, ya'ni boshqaruv tizimi relesining uzish kontakti 6-chi sim zanjiriga KSB1, KSB2 ga, ya'ni KSB1, KSB2 g'altaklari zanjiriga kiritilgan. Keyingi rele turi RV1 vaqt relesi.
RB1 vaqt relesi RK pozitsiya holatida tormozlash vaqti mobaynida SDRK, ya'ni servodvigatel reostatnoy kontrolleri. Reostat kontrollerining servodvigatelini qo'zg'atish cho'lg'amining o'tishini keltirib, kechiktirib turadi. Rele g'altagi ikkinchi sim zanjiriga relening ulash kontakti SDRKning qo'zg'atish zanjiri zanjiriga kiritilgan. O'chirish vaqtining kechikishi 0607 sekund tashkil qiladi. RV1 8-sinf zanjiriga kiritilgan. Ushbu relelarning vazifasi oldingi leksiyalarda ham ko'rib chiqilgan bir-birini to'ldiruvchi ma'lumotlar bu. Bir xil ma'lumotlar bilan qayta duch kelishingiz ham mumkin bo'ladi. Ushbu ma'ruzamizda negaki hozir ushbu rele panel ushbu relelar joylashgan qutini ichidagi tashkiliy relelarni biz ko'rib chiqqanmiz. Kuch zanjirini o'rganishni boshlaganimizda butunlay hamma o'sha kuch zanjirida joylashgan relelarni bitta-bitta ko'rib chiqdik atroflicha. RV2 vaqt relesi, RV2 vaqt relesi sxemani tortuv rejimlaridan yumshoq o'chirib olish uchun LK1, LK3, LK4, LK5 tarmoq kontaktorlarining o'tishini kechiktirib turadi. Ya'ni yumshoq mayin o'chib olish o'chirib olish uchun tortuv rejimlaridan elektr sxemani. Rele g'altagi 33-sim zanjiriga relening ulash kontakti P1 5 g'altagi zanjiriga kiritilgan. O'chirish vaqtining kechikishi 0607 sekund tashkil qiladi. Ikkalasi RV1 ham RV2 ham bir xil turdagi rele, bir xilligini o'sha kechikish zadyajka vaqtini qiymatidan bilib olsa bo'ladi. 0607 sekund ikkalasi ham. Faqatgina farqi o'sha qo'llanilish joyi farqli. Ya'ni bittasi boshqa joyda, ikkinchisidan boshqa joyda qo'llaniladi. SR1 stop rele, stop relesi. SR1 stop relesi RK g'altagidan quvvat yechilganidan so'ng reostat kontrollerini turgan pozitsiyada to'xtatish uchun mo'ljallangan. O'zi nomi bilan stop rele, o'sha kerakli pozitsiyaga qattiq to'xtatgan, qattiq to'xtagan bo'lsa, o'sha pozitsiyada to'xtatib turish uchun mo'ljallangan. Reostat kontrolni to'xtatib olish uchun rele g'altagi ikkinchi sim zanjiriga kiritilgan. Rele ikkita kontaktga ega. SDRK yakiriga quvvat yetkazib beruvchi ulovchi kontakt SDRK yakirini egallab turgan pozitsiyasida tormozlash uchun qisqa tutashgan kontur yaratuvchi uzuvchi g'altak kontakt. Keyingi relemiz rele kontroller reversori. Reversorni boshqarish relesi RKR. Reversorni boshqarish relesi reversorni belgilangan harakat yo'nalishi bo'yicha holatda yoqilganligini nazorat qiladi. Ya'ni mashinist reversor misol uchun zadniy xodniki almashtirish uchun o'sha asosiy kalitini buraganida reversor haqiqatdan ham o'sha zadniy xodniki ta'minlab beradigan pozitsiyaga o'tdimi, o'tmadimi? Ushbu holatda nazorat qiluvchi rele ekan. Reversorni boshqarish relesi, ya'ni RKR. Relening g'altagi 5-chi 4-chi simning zanjiriga ulovchi kontakti esa 1-chi 6-chi simning zanjiriga kiritilgan. Davom etamiz. Keyingi rele turi RRT, rele ruchnogo tormozheniye, qo'lda tormozlanish relesi. RRT qo'lda tormozlanish relesi KV'nin asosiy dastagi, ya'ni mashinist kontrollerining asosiy dastagi tormoz 1A holatiga qo'yilganida RK'ni turgan pozitsiyada to'xtatish uchun mo'ljallangan. Rele ikkita g'altakka ega. Ko'taruvchi g'altak 10A sim zanjirda pozitsiyalar oralig'ida o'chadi. Ushlab turuvchi g'altak esa 25-chi sim zanjiridan quvvat oladi. Relening yakiri ikkala g'altakning magnit oqimi kuchidan tortiladi va bitta ushlab turuvchi g'altakning magnit oqimi kuchi bilan yakirni ulangan holda ushlab turadi. Ya'ni releni ishga tushirish uchun, ya'ni yakir pozitsiyasini o'zgartirish uchun aniqroq aytadigan bo'lsak, yakirni magnit tizimga yopishtirib qo'yish uchun, ya'ni o'zaga yopishtirib qo'yish uchun
bizdagi ko'proq magnit oqim kerak bo'ladi. Lekin o'sha yakir yopishib olganidan keyin qiymati pastroq bo'lgan magnit oqim yordamida biz shu pozitsiyani o'zgartirmagan holda ushlab turish imkoniyatiga ega bo'lamiz. O'shaning uchun ulash uchun ikkita magnit g'altakka magnit oqimi, ushlab turish uchun bittagina g'altakka ushlab turuvchi g'altakka magnit oqimi kifoya qiladi. RRT uzish kontakti SDRK yakirining quvvatlash zanjiriga kiritilgan. RRT'nin ulash kontakti esa SDRK yakiri uchun RK holatini egallab turgan pozitsiyasini to'xtatish uchun qisqa tutashgan yopiq kontur hosil qilib beradi. Yopiq kontur hosil qilinmasa, biz bilasizlar, tok yurmaydi. Ya'ni tok faqatgina yopiq konturda oqib o'tadi. 81717M 81717.5M 81714.5M vagonlarida RRT relesi 25-sinf zanjiriga ulangan va RK aylanganidan so'ng RK RKM1 tirgakli elementi ulanib, tristor ochilganidan so'ng quvvat oladigan bitta g'altakka ega. 25A 10AX bu sim zanjirlarini raqamlari. Ushbu sim zanjirlariga ulangan, ya'ni RRP1 rele rezervnoye puska, rezerv ishga tushirish relesi. RRP1 rezerv ishga tushirish relesi rezerv boshqaruvga o'tishda boshqaruv sxemasini almashtirish uchun mo'ljallangan. Ya'ni kiruv yordamida boshqaruvga o'tishda boshqaruv sxemasini o'sha kiruvga bo'ysundirib beradigan qilib almashtirishlarni amalga oshirib berish uchun RRP relesi foydalaniladi. Rele g'altagi 14-sinf sim zanjiriga rele kontaktlari 3R sim zanjiriga kiritilgan. Keyingi relemiz RUT. Rele uskoreniye tormozheniye. Tezlashish tormozlanish relesi. RUT tezlashish tormozlanish relesi kuch zanjiridagi tok qiymatini nazorat qiladi. RUT nazorati ostida RK aylanadi va ishga tushirish tormozlash rezistorlari zanjiridan chiqariladi. RUT relesi 65-chi rasmda ko'rsatilgan, ushbu rasmga xos nazar solamiz. Bitta o'zakka 5 ta g'altak o'rnatilgan. Ya'ni RUT tarkibida 5 ta alohida g'altaklari bor, lekin ushbu g'altaklar bitta umumiy o'zakka o'rnatilgan. O'ralgan, ya'ni to'g'riroq. Birinchi g'altagimiz avtorejim g'altagi, vagonning yukiga qarab, yuklanishiga qarab, ya'ni passajirlar ko'p kamligiga qarab RUT'ning ustavkasini o'zgartirish uchun mo'ljallangan. RUT'ni biz oldin ham o'tganmiz, atroflicha o'shanda ham tushuntirib berdim ushbu holatda. Ya'ni vagon og'irligiga qarab o'sha qo'zg'alish, tormozlanish toklarini o'zgartirish kerak bo'lib qoladi. RUT aynan shu funksiyani bajarib beradi. Ya'ni passajirlarning ko'p kamligiga qarab ishga tushirish toklarini, tormozlash toklarini belgilaydi. Uning magnit oqimi quvvat g'altaklarining magnit oqimiga qarshi qaratilgan. G'altak boshqarish sxemasiga avtorejim zanjiriga kiritilgan. Sozlash g'altagi qo'llanilmaydi va sxemaga kiritilmagan. Ikkita yuqori kuchlanish g'altagi kuch tokini nazorat qilish uchun har bir TED guruhiga vagon kuch zanjiriga ulangan bo'lib, ko'tarish g'altagining magnit oqimi bilan birgalikda harakat ta'sir qilib, yakirni o'zakka tortadi. Ko'taruvchi g'altak RUT yakirini pozitsiyalarda aniq fiksatsiyalash uchun mo'ljallangan. Uning magnit oqimi quvvat g'altaklarining magnit oqimiga mos ravishda ta'sir ko'rsatadi. G'altak boshqaruv sxemasiga kiritilgan va RKM1 ulanganidan so'ng RK aylanganida quvvat oladi. RUT kontaktlari SDRK yakiri zanjiriga kiritilgan. Uzuvchi u orqali SDRK yakiri quvvatlanadi va ulovchi u orqali SDRK yakiri uchun qisqa tutashgan yopiq kontur hosil qilib beriladi. RK pozitsiyada holatida tormozlash uchun. Kelinglar, RUT'ni ko'rinishiga bir ahamiyat beramiz. Mana bu yerda umumiy o'zakka alohida g'altaklar o'ralgan, ko'rib turibsizlar. Avtorejim g'altagi
sozlash g'altaga, sozlovchi g'altaga hech qat ulanmagan, ishtirok etmaydi jarayonda. Bu kuchi g'altaga silovay katushka, yana bitta kuchi g'altaga va ko'taruvchi g'altaga. 5 ta g'altaga umumiy holda. Rut sozlamalarini o'zgartirish. Rut ustavkasi bu rut yakiri uzilishiga olib keladigan quvvat zanjiridagi tok qiymatidir. Rutni yakiri. Mana bu yerda mana ko'rib turganingizlar. Rutni yakiri ulab uzilishiga har doimgidek pružina ta'sir qiladi. Qanaqa qarshi kuchchi va bu yerda hosil bo'layotgan magnit oqimi maydonida yakir u yoqqa bu yoqqa pozitsiyasi o'zgaradi. Ya'ni kommutatsiya jarayoni yuzaga keladi. Bir quvvat g'altaklarining ishlashida rut ustavkasi 340 amperni tashkil qiladi. Rut ustavkasining o'zgarishi magnit oqimi quvvat g'altaklarining magnit oqimiga qarshi yo'naltirilgan avtorejim g'altagi tufayli amalga oshadi. Avtorejim g'altagini ta'siri o'sha passajirlarning soniga bog'liq. Shuning uchun avtorejimning ishlashini hisobga olgan holda rut ustavkasi 395-425 ampergacha oshiriladi. Tormoz rejimi pozitsiyalarida generatorlarning maydonini sozlashdi. Yakir tokining ustavkasi DT yakir toki datchiklari yordamida datchik toki DT. RT 300/300 tiristor regulyatorining BU13 elektron boshqaruv sxemasi yordamida sozlanadi. Va uning o'rtacha qiymati avtorejim rejimi datchigi ta'sirida vagonning yuklanishiga qarab 250-260 amperdan 350-360 ampergacha o'zgaradi. Va shu bilan DK117 tortuv elektr dvigatellarining aylanuvchi ayovchi kommutatsiya rejimini ta'minlaydi. Ya'ni kommutatsiya rejimi ham o'sha shikastlab qo'yishi mumkin tortuv elektr dvigatellarni. Tokka chegaralagan holda biz kommutatsiya rejimini ham himoyalaymiz. Tortuv va tormozlash rejimida rut ikkala TED guruhining toklar yig'indisiga ta'sirlanadi. Chunki rutning quvvat g'altaklari dvigatellarning 1 va 2-chi guruhlari zanjiriga kiritilgan. Yana bir bor rut ko'rinishiga ahamiyat beramiz. Slaydimiz hozir tugadi. Endi yana qo'shimcha ma'lumot sifatida 3-chi va 4-chi rejadagi savollarga o'tamiz. Ya'ni relelar kontaktorlarining texnik ko'rsatkichlari va relelarning texnik ma'lumotlariga to'xtalib o'tamiz. Ma'ruzani Word variantida ushbu ikkita savol ko'rsatib o'tilgan. Demak, relelar kontaktlarining texnik ko'rsatkichlari 8-chi jadval. Rele turi RM3001. Ruxsat etilgan tok 20 amperni tashkil qiladi. R52B, R3150 relelari uchun 10 amper tashkil qiladi. R3100, RM3000 relesi uchun yana 20 amper. Kontaktlar rastvori tor 3 mm diapazonida faqatgina R52B relesi uchun kontaktlar rastvori 3 mm tashkil qiladi. Kontaktlar provali 0.2 dan 0.5 mm diapazonda joylashgan. Kontaktlar bosishi 0.17-0.25 kgs kilogram sila diapazonida joylashgan. Kontaktlar qalinligi 0.2 mm tashkil qiladi. Endi kontaktlarni o'zini yasalish materialiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, odatda o'sha yaxshi kommutatsiyaga ega, kommutatsiya qiymatiga ega bo'lgan kumush, mis yoki boshqa undan ham yaxshi kommutatsiyaga ega bo'lgan metallardan foydalaniladi. 9-chi jadvalga o'tadigan bo'lsak, relelarning texnik ma'lumotlari. RRP1 sxemada belgilanishi bu R3100 rele turida
bazasida qurilgan RRP, RSU, RV1, RV2 relaylar. Bu yerda texnik parametrlari asosan g'altakning sapratsiyaniyasi, ya'ni qarshiligini qiymati bilan alohida bir-biridan farqlanib turadi. Qolgani bir xil. Misol uchun kuchlanish g'altagidagi kuchlanish qiymati barcha relay uchun, barcha 4 relay uchun 75 voltni tashkil qiladi. Ko'taruvchi g'altak toklar qiymati belgilanmagan. Qarshiliklar qiymati RV1 relay vremeni, 1-2 relay vremeni uchun 200 amperi tashkil 210 tashkil qiladi. Vydirshka vremeni, ya'ni ishlashligi kechikishi faqat o'sha relay vremeni, ya'ni vaqt relaysi uchun belgilangan, manbalari vaqt relaysi bo'lmaganligi uchun vydirshka vremeni ko'rsatib o'tilmagan. Bu yerda pastda relay regulirovki toka ham ushbu R3100 bazasi asosida qurilgan ekan. Nulevoy relay R3150 bazasida qurilgan. Nominal kuchlanish qiymati 750 amper volt tashkil qilyapti. Sapratsiyaniy katushki qarshiligi, g'altak qarshiligi 690 ohm tashkil qilyapti. RM3000 bazasida stop relay va relay kontrol reverseri ishlangan. G'altaklar qarshiligi bir xil 372 ohm tashkil qiladi. 75 volt relayni boshqarish tizimidagi kuchlanish. RM3001, RZ1, RZ2, RZ3, RP13, RP24, RPL, RP vazvrat kabi relaylarni RM3001 relay turidan ishlangan. Bu yerda tok g'altaklari ham qiymatlari belgilangan. Toklar qiymati RZ3 uchun misol uchun 20 amper tashkil qiladi. RP13 bilan RP24 ga 225 amper tashkil qiladi. R52P rut relay ustavki toki avtomatizirini avtorejimde avtorejim g'altagiga 129 ohm qarshilikka ega. Ko'taruvchi g'altagini qarshiligi qiymati 25 ohm tashkil qiladi. Kuch g'altagini tok qiymati 260 amper tashkil qiladi. Bekorga kuch g'altagi deb aytilmayapti. Tok kuchini ko'rasizlar, juda ham yuqori. YR13D relayli quti vagon ramasining chap tomonida izolyatorlarga osilgan. Olinuvchi qopqoqlarda qutining yo'lga tushishini oldini oladigan qurilmalar mavjud. Ya'ni o'sha relay qopqog'i o'sha qutini relsga, ya'ni putga tushib ketishini oldini olib turadi. Pastda bu rasmda YR13D1 relayli qutining qutini ichidagi barcha elektr va elektron qurilmalarining ulanish sxemalari ko'rsatilgan. Bu yerda tepada blokirovka kontaktlari qaysi simlarga ulanganligini ko'rsanglar bo'ladi. Masalan, relay ustavki toki L16, L14, L7, L6 simlarga ulangan ekan. Stop relay kondensator orqali relay regulirovki tokiga 10N, 10U raqamli simlar ulangan. Relay ustavki tokani har bitta g'altaga nechinchi simlarga ulanganligini ham ko'rsa bo'ladi. Boyga rasmdan qarab olsa bo'ladi. O'sha birinchisi adashmasam avtorejim g'altagi edi. Da, avtorejim regulirovchining ikkita silovoy i podyomni ko'taruvchi g'altak. Har bitta g'altagi nechinchi simga ulanganligini ko'rib olsak bo'ladi. Mana sxemada. Bu yerda ko'rib turganingizdek diodlar bu relay g'altagi ko'rib turganingizdek rutda 5ta g'altagi bor. Relayni g'altagi har doim shunaqa sxemalarda to'rtburchak shaklida ko'rsatilgan bo'ladi. Bu yerda kontaktlar, mana doimiy ulangan kontakt, ulanuvchan kontaktlar uzilgan holatda turibdi hozir. Mana bu esa sozlanuvchi, ya'ni qiymati o'zgaruvchi, qarshilik qiymati o'zgaruvchi
резистор. Яны переменный резистор. Узгаруча резистор. RZ1, RZ2. Реле зазимлене релелары L1701, 24B, 24 сымлы оркалы. Бутте яны диодлаян бороген. RZ2-ді. RP вазыратты схемасы корстырген. Хуллас барча-барча ushbu paneldagi ushbu qutidagi joylashgan relelarni qaysi biri nechinchi simga ulanganligini bilib olsak bo'ladi ushbu sxemaga qarab. Bugungi sizlar bilan o'tishimiz kerak bo'lgan ma'ruzamiz o'z nihoyasiga yetdi. Qandaydir bir savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat qilib guruhda, guruh orqali, Telegram guruhimiz orqali savol-javob qilishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi hafta yana shu kunda xohlasa ko'rishamiz. Sog' salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.